Tez yur xotin, tezroq boraylik. Janob mer yana urushadi biz bilan keyin, tezroq bormasak. Agar kechikib boradigan bo'lsak, dabdala keyin qishloqdan haydab yuborish ham mumkin. Ya, Jo'xa, qalay ishlar, tinchmi? Ha, assalomu alaykum. Siz kimsiz? Tanimadim. Chota militsiyani kiyimini kiyib olibsiz. Ha, men bu yerda yangi kiyim do'koni ochmoqchiman. Ya'ni harbiylarning do'koni, harbiy baza qilmoqchiman, tushunyapsanmi? Ay, yo'q, nima qilish kerak shunga? Xullas, menga yordamchi kerak. Sen ham harbiy bo'lmoqchi eding, o'shanga yur, yordam ber, men seni harbiy qilib qo'yaman. Yo'q, siz oddiy kiyim do'koni ochib qanday meni harbiy qilasiz? Oddiy kiyim do'koni ochib harbiy qilaman, ishonmaysanmi? Jo'xa aka, u sizni aldayapti. Hech qanaqa kiyim do'konidan qandaysiz harbiy bo'lishi mumkin. Siz armiyaga borsangiz harbiy bo'lasiz ekanishni. To'ppa to'g'ri. Mana xotinim to'g'ri aytyapti. Ko'ryapsanmi? Hayotda kiyim do'konidan unaqa harbiy bo'lmaydi. Ha, bo'pti, o'zing bilasan. Agar harbiy bo'lib qolsang, keyin, ya'ni harbiy bo'lib kelgan bo'lsa, ya'ni harbiy bo'lsang, kel qarorchi. Bo'pti, vaysama ko'p. Ha, mayli, bo'pti, ko'rasan harbiydan. Mendan ko'rasan deydimi, xotin? Nima desam bo'ladi bunga? Bilmadim, lekin siz harbiy bo'lmoqchi bo'lsangiz, avval armiyaga borishingiz kerak. To'ppa to'g'ri aytyapsan xotin, lekin shu bir sinab ko'rish kerak deyman-da. Bu telefonni nimaga bu yoqqa qo'yib qo'yding? Hamma shu yerda tursin. Yo, yaxshi solib qo'yaman. Shu desang, qarochi borib bir sinab ko'ray, qani rostdan ham nimadir bo'ladi-da. Lekin ishonmayapman o'zim ham, to'g'risi. Ha, mayli, qiziqayotgan bo'lsangiz boring, lekin ishonmang, baribir qila olmaydi harbiy sizni. Shunchaki tekshirib ko'ring. Mayli, unda xotin sen shu yerda o'tirib tur, men borib kelay, chiqani. Nima der ekan? Agar kerak emas narsani aytadigan bo'lsa, qaytib kelaman. Bo'ptimi? Mayli. Yaxshi o'tir qarochi. Obunachilar, sizlarga super yangilik. Xotinim ko'ryapsizlar, 100-qishloqqa keldi. 100 emas-ku, bu 99-ku, 99-qishloqqa keldi. O qarayapti. Voy jetel, qalisan, men qarab roy. Ha, hozir sabr qil. Ha, harbiy bo'lmoqchimisan? Bo'lmayman deganding-ku sen. Endi bir sinab ko'ray dedim-da. Baribir sinarkansan, men senga baribir kelasan dedim-ku. Qachon deding? Unaqa deganing yo'q. Dedim, eshitmagansan demak. Mayli, eshitmagan bo'lsam, qayerda harbiylik qilmoqchisan? Mana shu yerda garajda desam ishonma, bu yerda emas. Qayerda unda? Hozir aytaman, to'xtab tur. Bu yer janob men garaj shunaqami? Ha, shunaqa. Shu yerni olaymi? Kina va sandiqning ichida narsalarim bor edi o'zi kakras. Bilmadim. Rostdan ham sen qanaqasiga hali harbiy baza tuzmasdan turib, harbiylarni tayyorlamoqchimisan bizni qishloqqa kelib turib? Mana uni olgan supurgini bu yerda tozalaysan. Nima, men senga xizmatkormanmi tozalaydigan? Harbiy bo'lmoqchimisan? Ha, bo'lmoqchiman. Undan tozalasang, sen harbiy bo'lasan. Nima deganing bu endi? Qarash, toza bo'lgandan keyin harbiylarning bazasi quriladi. O'shani sen qurishga yordamlashing kerak. Shunda to'laqonli harbiy bo'lsang bo'ladi. Demak, harbiy bo'lishim uchun harbiy bazani o'zim qurishim kerak, shundaymi? Ha, shunaqa. Unda men harbiylar boshlig'i bo'lar ekanman-da. Nimaga sen boshliq bo'lasan? Men boshliq bo'laman, chunki bu g'oya mendan chiqqan. Sen hali g'oya qilib turib, biznes qilib yubormoqchimisan harbiylikda? Ha, shunaqa. Ishing bo'lmasa, davay tezlashtir. Hamma joyni tozalab, o'sha mebellarni qo'yib qo'y. Mayli. O, brat nima qilyapti? Brat ko'ziga qarasa, menga qarab turibdi ekan. Mayli. Obunachilar qanaqasiga bilmayman, harbiy baza qilmoqchimi, boshqa narsa qilmoqchimi, o'zi biladi. Men mana bu yerlarni ozroq tozalab o'rayin. Mana, tepalarda ham changlar bor ekan. Yo'q, shuncha changlarni qaytib qayerdan kelgan bu changlar bilmayman. Tozalaymiz. U mendan ham o'zi yaxshigina spraydigan odam chiqar ekan, qaranglar. Yo'q, dahshat tozalab tashlayman lekin sal changidiki ham mayli. Nechun endi mana bu mebellar o'rnatib chiqamiz. Buni bu yerga, buni bu yerga o'rnatamiz. Bunisini esa mana bu joyga asta qo'yib yuboramiz. Nima qo'yilmayapti bu, tushunmadim. Mayli. Endi mana bu narsani qo'yamiz. Bu narsa bilmayman nimaga kerak harbiy bazaga. U qanaqadir hisoblagich apparatmi bilmayman. Bu yerga nimaga buni qo'yib yubordim. Bu yerga stul qo'yish kerakmidi yoki divanmi bilmadim. Mayli. Bu nima edi? Bu qanaqa o'yinchoqmi? Qo'g'irchoq nima ustiga sakrash kerak ham buni. G'alati narsaga mayli. Mana bu narsalarni qo'yib chiqamiz hozir. Cho'tam kiyim do'kon qurmoqchimi bu? Harbiy baza quraman deb turib, kiyim sotiladigan narsalar-ku bular. Demak nimadir neto. Menimcha rostdan ham meni aldab turib, kiyim do'kon qurdirib olammi deyman-da. Mayli, quraveraylik, chiqani ko'ramiz oxirida nima bo'lar ekan. Aniq bilaman, harbiy hech qanaqa harbiy tayyorlamaydi, prosta o'zini manfaat yo'lida nimadir qilmoqchi-da bu. Bo'pti. Yana nimadir kerak bizga. Mana bu kiyimlarni osib qo'yadigan veshelkalarni ham ilishimiz kerak. Ya'ni men ilishim kerak. Sizlar qarab turaveringlar pakashto. Keyin voqealar rivojlanib bo'lishini bir ko'rsanglar bo'ladi birgalikda men bilan. Bo'ldi, menimcha takoy bo'ldi. Endi anavi yaramas yetel kelishini kutib turaman. Kelgandan keyin esa
Bu yerda ko'rsataman, bu narsa nima edi bu? Men kerak emas, короче. Bitta divan, stul, boshqa narsalar bor. Bularni ham o'rnatib chiqish kerak qayerlargadir. Xo'p, bular qayerga o'rnatsak bo'ladi? Tak, divan albatta o'tiradigan narsa. O'tiradigan narsani o'tirish joyiga qo'yish kerak. Ya'ni o'tirsa bo'layotgan joyiga qo'yish kerak. Tak, to'xtanglar, bu menimcha bu yoqqa mos tushmasa kerak. Buni ko'chaga qo'yib qo'yamiz. Kelgan klientlar ko'chada o'tirib navbat kutadi. U men qachon kirar ekanman, qanday kiyim olar ekanman deydi. Lekin menga harbiy baza deydi. Yolg'onni ham qiyib gapirar ekan, borib jitel. O'n nima tushmayapti. Cho'tam bu yerda mana bunaqa blokli joyga tushmasa kerak. Ota 3 tasini shunday olvoramiz, qaytarib 3 tasini shunday gapni qaranglar, shunday mana shunaqasiga qo'yib yuboramiz demoqchi edim. Cho'tam bitta blok yo'qolib qoldi orada. Qanaqasiga 3 ta blok ketib turib, ha bo'ldi, mana bittasi qo'shilib ketgan ekan. Endi tushundim nimaga bunaqa bo'lganini. Tak, baribir qo'yib bo'lmayapti-ku. Demak, nimadir neto. Xo'sh, buni mana shu yerga qo'yib qo'yamiz. Nima deyapman? Bunisini bu yoqqa qo'yib yuboramiz. Detskiy kiyimlar ham sotilar ekan. Harbiy kiyimlar sotaman, hammani harbiy qilaman deb yotganda, "Oy, menga qara, sen menga harbiy baza quraman deding-ku. Kiyim do'kon qurayapman-ku men senga." Ko'rasan, zo'r chiqadi hali. Bu shunchaki harbiylar kiyadigan har xil kiyimlar. Harbiylar bir xil kiyimda yurmasin deb shunaqa joy qilyapman. Aldama lekin. Yo'q, aldayotganim yo'q. Sen menga ishonmayapsanmi? Kanishni ishonmayman-da, g'alati narsalar qilyapsan. Ishonaver. Bu yana bitta ish bor. O'sha ishni ham qilsang, harbiy bazamiz tayyor bo'ladi. Qanaqa ish? Xullas, borasan, daraxt topib kelasan. Tushundingmi? Daraxt topib kelgandan keyin esa o'sha daraxtlar bilan harbiy baza quramiz. Mana shu daraxt topib kelish kerak. Ko'ryapsan bitta. Bu senga for example. Tushundim. Unda to'xtab tur. Bu for example'ingni menga kerak yo'q. Men senga xizmatkormanmi daraxt topib kelib beradigan. U taporingni menga tashab ketma, oy, men senga daraxt topib kelib bermayman deyapman, tushunyapsanmi? Nimaga olib kelib bermas ekansan? Olib kelib berasan, bu biz harbiy bazada hech qanaqa seni kirgizmayman ham hattoki. Kirgizmasang o'zing bilasan. Vahsh kiritma, xo'pmi? Men ketdim. Короче, sovuq bu deb ketib yuboraman seni yoningdan. Mana yerda do'kon ham ochilgan, ko'ryapsanmi? Sen boru qishloqda harbiylashtirmoqchi emassan. Sen qishloqda nima edi? Marketing, iqtisod qilib yubormoqchisan. Короче, olib kelib bermayman daraxt senga. U alda o'tirib topinashlik, ko'ryapsanmi? G'irt mashinik bo'ldi. Do'kon qurdirib oldi, tamom. Pulimni ham bermaydi. Ana endi borib bundan ko'ra tinchgina uyga xotinni oldiga o'tirganim yaxshi edi. Janob merga aytib beraymi ekan qilayotgan ishini. Janob mer, mayli aytmayman, o'zidan bilib xulosa chiqarsa kerak. Atak pul berganda yaxshi bo'lar shuncha qilgan ishim uchun. Ana u yaramas psixojitel buzib ketmabdi-yu mana uyini. Ketayotgandi, buz deganim buzmagan. Ha bo'pti. Xotin qayerga ketdi? Xotin yo'q-ku. Obbo, qayergadir chizib yuborgan shekilli. Hozir mayli topamiz. Mendan kerak emas narsalar olib turib boshqa joyga borib qo'yayin. Xotin qayerga ketdi-kina? Mayli, hozir hal qilamiz, xotinni topamiz. Mana bu psixotelda uyiga kirib turib mana narsalarni joylashtirib yuboring. Eshigi qanday ochilardi? Esimdan ham chiqib ketdi. Borib ochish usulini mana bilardim, o'zim aytdim, bilardim deb. Xo'p, asta avvalib kiramiz. Psixotelda uyida hamma narsalar bor, ko'ryapsizlarmi? Bergi narsalarni yashirib qo'yibdi. Bu yerda pullar va bu yerda boshqa narsa. O'zimdan narsalarni olib kelib joylashtirib qo'ydim keyin. Yaxshi bo'ldi, menga bitta pul yashiradigan kakras joy kerak edi. Mana shunaqa joy bu paydo bo'lib qoldi. Juda ham zo'r bo'ldi. Hozir xotin qayerga ketdi-kina? Menimcha shu do'konga chiqib ketdim yoki ana kiyim do'konga bormadimkan ish qilib. Oho, mana yerdagi boyliklar bilasizlarmi? O'tgan galgi qaysidir videoda topib olgan boyliklarim. Bu boyliklarni olib borib sotib kelaman, короче. Hozir menga yosh kerak. Yo sotmayman yoki ikkinchi qavatga chiqazib qo'yaymikin-a? Ikkinchi qavatga chiqazib qo'yish kerak, chunki ikkinchi qavat xavfsiz sotib olgandan ko'ra kelajakda qimmatlashadi-yu oltin. O'shanda sotadigan bo'lsam yaxshigina foyda ko'rsam bo'ladi. Bu biznes g'oyada. Obunachilar, bunaqa biznes g'oyani o'ylash uchun anchagina aqlli odam bo'lish kerak. Menimcha sizlar aqlli odamsizlar. Kommentariyaga o'zingizlarning shaxsiy biznes g'oyalaringizni yozib qoldiringlar. O'sha g'oya bilan zo'r biznes g'oyalar qilsak bo'ladi. Короче, boyib ketish maqsad. Maqsad boyib ketish, boshqa maqsad yo'q bizda. Xo'p, bo'ldi, menimcha hammasi takoy normalli. Bu yoqda esa yopib ketmasak bo'lmaydi, cho'tam. Yopilsim bo'ldi, ana normalli. Endi esa mana bu eshikni yopib ketamiz. Ikkitali eshik qo'yib tashlagan, bilmayman, qulfi ham bor ekan, qulfni yopamiz va tamom. Endi xotin topish kerak. Xotin qayerga ketdi-kina? Obbo, yo'qotib qo'ydim xotinni. Mayli, topamiz. Xotin topish problema emas, akalar. Xo'p, bu narsani men kerak bo'ladi. Nima uchun bilasizlarmi? Nima uchun kerak bo'lishi mumkin ketman. Конечно, polizekinlarni yig'ishtirish uchun. Hozir tez yig'ishtirib olaman-da, keyin olib borib janob merga topshirishim kerak polizekinlarning solig'ini.
Xo'sh, bo'ldi. Ana endi bu narsalarni olib borib uyga qo'yaman tinchgina. Janob merga kelgusi polizda topshiraman ekanini. Chunki o'tgan safar topshirganim esimdan chiqib ketibdi. Bir marta emas, bir marta topshiryapman. Chunki agar har marta topshirsam menga nima foyda bu yerda bunaqa poliz ekinlarni qilib o'tirganimdan. To'g'rimi, obunachilar? Xotinim qayerga ketdigina, rostdan ham xotinimni yo'qotib qo'ydim. Balki bu yoqqa chiqib olmagan notebookni olib boshqa joyga qo'yib qo'yayim, bu yerda turmasin. Tak mana shu yerda, xato qo'yib yubordim. Ha, mayli, bu tomondan turib qo'yish kerak. Yana xato qo'yib yubordimmi? Qaysi tomondan qarab qo'yish kerak, tushunmadim. Mayaqqa qarab qo'yish kerak. Nima qilib qo'ydim? Mana bunaqa qilib qo'yish kerakmi? Yo'q, bunaqa emas. Obbo, qanday qo'yish kerakmi? Pichkani nimaga ko'tarib oldim? Obbo, g'alati-ku. Nima qilib tashlayapman, Yomon kuchli bo'lib ketibman, pichkalarni ko'tarib tashlayapman. To'xtaylar, bunaqasiga qo'yish kerakmi ekan? Baribir shunaqa tushib qolyapti-ku bu. Obbo, nimadir reja o'ylab topish kerak. Bu qichib qo'yaverdi ishdan ko'ra. Men bunaqa qilib qo'ysam, pichkani ko'tarishga balo bormi? Ha, mana bo'ldi. Ana endi chotga. Ana endi xotinni topish kerak. Xotin qayerga ketdi-kina? Shu chotam do'konga borgan, rostdan ham. Agar do'konga bormasa boshqa joyga bormaydi. Telefoni ishlamayapti. Chunki telefoni yo'q. Telefon olib berganim yo'q hali. Qanaqa telefon olib bersam ekan? Kommentariy yozib qoldiringlar. Telefon olib sovg'a qilishim kerak unga. Jetil bilmasmikan xotin qaydaligini? Nima qilibsan Jetil? Meni xotining urdi. Tushunmadim. Xotinim seni nima ko'radi? Nimaga meni erimni pulini bermading dedi. Men pulingni olgan xizmating uchun. Rostdan ham urdimi? Ha, urdi. Endi ikkinchi marta menga yaqinlashma. Men senga hech qanaqa ish ham aytmayman. Xotining meni yomon urdi. Ana shu yerda turibdi. Yana urmoqchi bo'lyapti shekilli. Bo'ldi xotin, bo'ldi, tegma. O'zim nazorat qilaman hammasini. Xotin, bo'ldi, pulimni oldim. Tegma dedim-ku, tegma. Tegmasa iltimos, yomon urdi lekin borib qo'lim og'riyapti. Qo'lingga urdimi? Ha, qo'limga urdi. Meni xotin vahshiy xavfli. U qurol ishlashni ham biladi, u karatezam, tushunyapsanmi? O'sha uchun vahshiy ehtiyot bu. Ha, shu uchun yangilik bo'lib yetgan ekanda, seni ham urayotgandir a? Yo'q, jinnimisan, shunchaki hali vaqt ko'p-da. Urmasin iltimos, mana yana pul beraman, iltimos urmasin. Ikkinchi marta erimni allasang mendan ko'rasan. Surbiyodan qishloqda yo'qolib ket. Bo'ldi, ketaman. Mana yana pul, iltimos menga faqat tegmanglar. Bo'ldi, ketdim. Bu qishloqqa qaytib yaqinlashmayman. U xotin, sen nima qilding? Endi sen menga ahranalik qilasanmi deyman-a? Yomon qilding, lekin bor malades xotin, men seni yaxshi ko'raman.